Doston aka, assalomu alaykum. Siz sog'lik. 1-yanvar dam olmasdan nima qilyapsiz bu? Yangi yilda. O'sha yerda tezroq topshirmoqchimiz. Shuni hisobiga bugun shom degan hisobiga bugun o'zim ishlayapman. Nima qilyapsiz? Necha qildingiz bu yerda? Zadarvonni profili. Mana profillarni ham rejimlarga masalan qilib bitib oldik. Bu devorlar boshqa. Devorlarni o'zimiz tikamiz. Lekin poldan qilindi. Buni o'sha uyda noldan tayyorlayapmiz. Demak, boshqalarga ham shunaqa qilib tayyorlab beraverasiz? Boshqalarga shunaqa tayyorlab beraveramiz. Yaxshi, gap yo'q. Qachon bitadi endi bu? Xohlasan yana 20 kunda ish qoldi. Shu 20 kundan oldin hozir bitiramiz. Tezlikda to'liq video qo'yamiz-mi? Hozir to'liq video qo'yamiz. Sizga